Rossiya muxolifati yetakchisi Aleksey Navalniy yana sud zaliga olib kelindi. U prezident Vladimir Putinni qo'llab-quvvatlovchi videoda chiqqan 2-chi jahon urushi faxriysiga tuhmat qilishda ayblanyapti. 3 kun avval u firibgarlik aybi bilan 3 yilga qamalgandi. Bugungi sud ishiga o'tgan iyun oyida Navalniy yozgan tweet asos bo'lmoqda. Unda qator mashhur shaxslar va 94 yoshli urush faxriysi Ignat Artyomenko Putin paras videoda chiqqanlari uchun Navalniy ularni mamlakatga isnod keltirgan vijdonsiz odamlar va sotqinlar deb atagandi. Bu video Putinga yana saylovda qatnashishga imkon beradigan ziddiyatli konstitutsion islohot bo'yicha o'tkaziladigan referendumni targ'ib qilish uchun Russia Today kanalida uzatilgan. Agar Navalniy urush faxriysiga tuhmat qilganlikda aybdor deb topilsa, jarimaga tortilishi yoki jamoatchilik ishlariga majburlanishi mumkin. Turmadan yozgan Instagram murojaatida Navalniy o'z tarafdorlarini qo'rqmaslikka chaqirdi va ular mamlakatni bosqinchi o'g'rilardan ozod qila olishlarini aytdi. Samolyotdan tushganimdayoq sodir bo'lgan namoyishkorona qonunbuzarlik bu Putinning shaxsan mendan olayotgan qasosi. Tirik qolganim uchun, qaytib kelishga jur'at etganim uchun, endi uning saroyi haqida aytib berganim uchun ham. Ammo bundan ham muhimi bu Putin va uning do'stlarining butun mamlakatga qilayotgan ishorasi. Qarang, biz nima qila olamiz? Qonunlarga tupurib, bizga qarshi chiqishga jur'at etgan har kimni yo'q qilamiz. Qonun bu bizmiz deyishyapti. Men yana bir bor chaqiraman. O'zingizni qo'rqitishlarga yo'l qo'ymang. Qo'rquvga qarshi kurashish bilan biz ona vatanimizni o'g'rilar va bosqinchilarning kichik bandasidan ozod qila olamiz, dedi u Instagramdagi bayonotida. O'tgan seshanba bo'lib o'tgan sud ishidan so'ng Moskva, Sankt-Peterburg ko'chalaridagi qattiq xavfsizlik choralariga qarshi chiqqan ko'plab Navalniy tarafdorlari hibsga olingan. Navalniyning aksil korrupsiya jamg'armasi FBK o'zining uzoq muddatli rejalari ishdan chiqmasligi uchun kelgusi dam olish kunlarida namoyish uyushtirmasligini bildirdi. FBK rahbari Leonid Volkovning aytishicha, oxirgi 2 haftadagi yoppasiga hibsga olishlar ortidan o'tkaziladigan yangi namoyishlar Navalniy jamoasini falajlab qo'yishi mumkin. Unga ko'ra, ko'cha namoyishlari bahorda yana qayta boshlanadi. Hamda Navalniy jamoasi sentyabrga mo'ljallangan parlament saylovlariga asosiy e'tiborni qaratmoqda. Ayni damda Moskvaga 3 kunlik rasmiy safar bilan kelgan Yevropa Ittifoqining tashqi ishlar mulozimi Jozef Borrell Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov bilan uchrashdi. U Navalniyning sud ishi o'zaro aloqalarning keskin tushib ketishiga sabab bo'lganini aytdi. Hamda uni ozod etish va zaharlangani borasida mustaqil tergov o'tkazishga yana bir bor chaqirdi. Lavrov o'zaro aloqalar yaxshi emasligini qaytardi va Yevropa Ittifoqini soxta sabablarga asoslanib, Rossiyaga qarshi bir tomonlama jazo choralarini kiritishda aybladi. В том числе и в связи с ограничениями, рестрикциями односторонними, нелегитимными, которые Евросоюз вводит под надуманными предлогами.